Yangi gapingiz bor, gap isboti bilan zo'r. Gap isboti bilan zo'r. Yine ağa avvalambor xudo eng elde оптом menda объем yo'q. Объем ni ko'rib Молодец. Turibsiz. Xudoga shukur. Yolg'onlagan deb chiqaramiz, bizada hammasi arzon deb. O'zimdan olib, o'zimdan arzon baho aytib chiqadi hozir ko'p son. Ben hayron qolaman, bu счёт beradi ekanmi, men ne Misol sizda 100 so'mdan oladigan bo'lsa, borib turib 90 so'm aytadi shu. 90 so'mdan aytadi. 90 so'm, 80 so'm aytaman, счёт beradi bular. Misol счёт beradi. Kalkulator uraman, boshqa endi bilinmay, borgandan keyin yo'q bo'lib qolaman. Asli u ko'p o'qishda yaxshi o'qigan o'xshaydi-da. Ha. Matematikada yaxshi Ha. O'qigan odam. Aytadi-ku, qimmat olib arzon sat, ading chiqsin bozorchi deydi. Ha, yine. Shunday ad chiqarsa bo'ldi-da. Ulug'bek aka, Havo. Qurbon hayit munosabati bilan подарок qo'yib berajak. Tekinga. Tekinga qarang. Aha. 1 million so'm, unda 45 ming so'm tilqim bor, 20 ming so'm tushib turibdi hozir video davomida ko'rsatamiz uni. Tamam. Endi tovarlar o'tayotimiz. Просто подарок o'rtasini ko'rsin dedim. Tamam. Bir kunlik 1 million beraman. 2 millionni o'tsa bu ko'rpachamiz Qaraqash degan oyoq 85 ming so'm sotilib turibdi bozorda. Ha, tan narxi. Ava 8 ko'rpacha подарок ga beraman. Agar o'zini kelib meni olaman desangiz 45 ming so'm скидка qo'yibman, 50% скидка. 50%. 45 ming so'mdan beraman. Bundan 3 million so'mlik xarid etsangiz 12 ko'rpacha shunday mutlaqo tekin bo'ladi. 3 million so'mlik materiallarimni olsalar Oldilar. Tekin. Бесплатно Бесплатно berasiz. 12 ko'rpacha beramiz. Endi qarang. Qurbon hayiti shu bilan to'xtaysanmi desangiz yo'q. Tamam. Gel uka endi buni olib ko'rsating. Bir kirmoshin bir 32lik zo'r ko'ngildan chiqdi Ulug'bek aka. Tekinga. Tekinga. Shunday qo'yib Kirmoshin ham berasiz. 7 kilolik pol avtomat. Havo. 7 kilolik qo'ydi. 3 yil garantiyasi 3 yil bilan. garantiyasi bilan 1,5 million sotilib turibdi ekan bozorimizda. Ava. Bu mozam 1,5 million sotilib turibdi ekan Smart. Smart. 32lik tizor. Buni sharti nechi bo'ladi desangiz qarang, 1-iyunni kuni o'ynaymiz. O'zlarimizni Instagram tarmoqda o'ynaymiz. Havo. Agar vaqtingiz bo'lsa sizni ham chaqiramiz. Xudo xolasa. Siz ham bir YouTube'a qo'yib berasiz. Inshaalloh. Endi siz ko'p Boshladingmi assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli Xalq bilsin kanalini hurmatli kuzatuvchilari. O'tgan safar Muhammadjonni tushirib edik, yine shunchalik odam ketdi, rahmat aytib ketdi. Bizlara ishonganlaringiz uchun Alloh rozi bo'lsin va sizlarga manfaatli va foydali videolarni chiqarib borishda davom etamiz. Lekin biza har safar aytadigan gapimiz haqiqatdan ham halollik foydadan ustun bo'ladi. Shuning uchun halol sotadigan, aldamay sotadigan yerlarni gap bilan javob beradigan yerlarni bejiz shu gaplarni aytmaymiz. Shunday yerlarni chiqaramiz. Muhammadjon salomlashib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Xalq bilsin kanalining obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar. Hammani kelatirgan Qurbon hayit bayramlari bilan tabriklaymiz. Qurbon hayitdan нереальный скидка lar, подарок larni qo'yib beramiz. Getirgan vaqtlaringizni achinmaysizlar. Xudo xolasa videoni boshlaymiz bo'lib ekan. Boshlayveraylik. Boshlaydigan bo'lsak qarang. Biz aslida shu yerdan boshladik. Tamam, Aytdikmi? ayting, ayting. Oddiylikni xalq yaxshi ko'radi. Bo'ldi, To'g'risi. oddiy, Birdan ya zo'r yerdan boshlab bersang bo'lmaydi. Oddiylikdan, Tamam. qichqirmay, ha? Ostan, ava. Ostan odam shunda bir kasa chaynikni qo'yib, to'g'rimi? Bir kasa chayni Ava. ichib, Ko'radilar orqaga. Ko'rib, orqaga o'tiradilar. Ava. Shuning uchun oddiy yerdan chiqarib berdik. Ina hozir hamma to'y sezoni yaqinlashajak. To'y sizdan Muhammadjon, yaqinlashib to'g'rimi? turibdi, xudo xolasa. Paxtalardan boshlasak. Paxtalardan boshlasak Ulug'bek aka 12 mingdan boshlanadi. 12 ming Eng so'm. arzoni 12 ming. Aha. Eng qimmati 25 ming so'm, uni oppoq. Bakda turgan. Ining, ining, Ha, imon ko'rsam endi bo'ladi ining. Oppoq 25 ming so'm. Ya, yo'st. 12 mingdan hurmatli yurtdoshlar 12 mingdan 25 minggacha paxtamiz bor. Paxtani ham Ulug'bek aka garantiyasini qo'yib beramiz. Aha. Ichidan мусор chiqadi bor buni. Ha. Ichidan мусор chiqmaydi bor. Lint degan aralashtiradi bunga paxtani rangini bo'ladi, Aha. lekin chang bo'ladi. Ko'rpacha объем bermaydi. Ha. Mendan oladigan mijozlar biladi uni. Men hamma vaqt tavsiya etib, qo'lni o'xshatib ko'rsatganman. Isbotlab. Isbotlab beramiz. Aldanib qolmang Aldanib deb. qolmang. Yine in paxtadan solib bersam объем mendek bo'ladi. Ava. Bundan solsam объем mendek bo'ladi. Tushuntiramiz. Hmm. Shuni hisobidan 12 ming 25 gacha paxtamiz bor. Kelsangizda to'liq ma'lumot beramiz. Молодец. Keyin baxmallarimiz Ulug'bek aka, Ava. bular ham trendli baxmallar. Hammadan 16, 18 sotilib turibdi. 14 ming so'mdan qo'yib beraman. Ya'ni Qurbon hayit munosabati bilan. Munosabati to'g'rimi? bilan 14 mingdan 20 minggacha turi bor, hurmatli opa singillar. Yuring endi. Mana Ulug'bek aka. Adi go'zal da, adi go'zal. Balamni adasi eng maqtalgan adlardan birisi Muhammad. Rahmat, Haqiqatdan ham Rahmat. bu bola o'tgan safarimda ha. Keling, beridan Beray, beray, beray. Qarang, prostalarimiz 5500 so'mdan boshlanadi hoji bu. 5500 so'mdan. 25-50 minggacha turi bor. Bularmi? 50 ming so'mgacha turi bor prostina. Ha. 5000 so'm, 6000 so'm, 7000 so'm, 10 ming so'm ketaveradi. 15 ming so'm ishlatadigan ich astarligi shunday turi bor. Yostiqlari. Ulug'bek aka yostiqlar o'zimiz seximda chiqadi. Aha. Bilasiz o'zlaringizni sex. Ava, ava. Avvalambor xudo yostiqi uchun garantiya beramiz. Yo bu men uydagi yostiqlar imdatsa hammasi shunday bo'lib qoladi. Yo'q, yo'q, bu unday unga bo'lmaydi. emas ekan, ha? Bu 2 kilo 200 solingan ichine. Xohlasangiz sintofon, xohlasangiz 25 dan boshlanadi hozir bu 50 gacha turib bor. Endi bir qism bo'ladigan bu ko'rsatib beramiz. Gel. Qarang, yana bir narsani aytib o'tib keting. Mevali daraxtlar hamma sotiladi. To'g'rimi? Avo. O'tgan safarimda buni oddiy xalq yozmaydi bu narsani. Size telefon etib aytib qo'ydim. Yodingizda bo'lsa, birisi kelibdi, aytilgan bahodan berilmabdi ekan deb turib. Yodingizda bormi? Yo'q, indameyin. Ne deb yozgan? Bizlere pazarki berilmedi. Pazarki videodan keyin qo'yildi da o. Ava, videodan video keyin. Chiqdi, geçte yazıp turibdilar. Videodan Ava. keyin gelemez. Videodan Endi burun do'stlar, qarang, bizada video qo'yiladi-ku. keyin amal etadi. Keyin amal qilinadi. Video ham ansat emas, u oldik qo'yib beradigan emas. Montaj ishlaymiz, qiziqarli yerlarni eldidan qo'yamiz. Shunday bor narsani qo'yamiz, lekin shu bolani men 3-4 marta reklama qilgan bo'lsam, bir marta bo'lsam men ya bo'lmasa negativ, ya bo'lmasa bir marta bo'lsam aldadi deb aytgan odamimiz yo'q. Agar aytganimda aldaganda men bu yerda syomka qilmagan bo'ladi edim. Ichariga giramiz Muhammadjon. Bo'ldi, keling. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vay, girgandan yine bu narsa olib keladi, ha? Endi qarang, hozir avval pomladan boshlaylik. Ko'rpachalardan boshlaylik bu safar. Yaxshi. Eshikni yopib qo'yaylik, shum girmasin. Ava. Qarang, hamilonlarimiz o'tgan videoda 35 qo'yib berdik. To'ppa-to'g'ri. 30 ming so'm qurbon hayiti munosabati bilan. Maşallah. 30 ming so'm qo'ydik. Hamilon, hurmatli opa singillar yana 1.60lik bo'ladi. 45 ming so'm bu bozorimizda 30 dan qo'yib beramiz. Xo'sh. Gilam ko'rpachalarimiz. Bular ham 45 ya 43 qo'ydik, adashmasam, esimda yo'q. 40 ming so'mdan qo'yib beramiz. Gilam ko'rpacha zarsizi opa singillar yana 1.40ligi. Endi ham e'tibor qilinglar vaqti bu ko'rpachasi 70 cm bo'lib tushadi xilosi. O'zi aslida standart 1.60. 1.60. Ama ko'pchilikligi ensizdan xohlaydi, paxtani oz oladi deb. Her kimni didine qarab hep chap ko'p. Her kimniki Ama 40 ming so'm shuni esingizda qoldiring. Gilammi gilam bo'lib ketarmi turlari bor. Keyin bu gilam ko'rpachalarimiz 70 ming 65 ming sotilib turibdi. Orqasi ham oq xili bo'ladi, e'tibor etib qo'yasizlar. 50 ming so'mdan beramiz. 70 50 ming so'mdan. 50 ming so'm. Endi qarang, bu yerda bo'g'rim degan bor endi. Bu sketchilarimiz 1-iyungacha bo'ladi. Qurbon hayiti munosabati bilan Ulug'bek aka. Maşallah. Hem eng arzon baho qo'yib berajekmiz, hem pazarki doполнительный qo'shib berajekmiz. Ava. Video davomida aytamiz. Bu bo'g'rimni o'tgan safar 45 ming so'm qo'yib edik. Albatta. Bu Kazakbayski bo'g'irlarimiz uchun odam bo'g'rim deb chiqqan bo'ladi. 45 qo'ydik, 35 ming so'm. Ishonamang, rulona 35 yo'q. ming so'mdan. Rulona yo'q. İnsof. 35 qo'yishimiz sababi hurmatli yurtdoshlar Qurbon hayiti munosabati bilan. 1-iyungacha. Endi misol uchun hadiya yaxshi narsa, to'g'rimi? O'zi Misol ina shuni o'zi ham bir hadiya bo'lib turibdi. Baholarni o'zi. Baholarni o'zi hadiya bo'lib turibdi. U shart emas u ya yalina falon u tulan deb turib bu ustiga katta patolog qo'yib, undan ko'ra bor realni, ya'ni baholarni, senolarni eshitib borsangizlar, bizning kanalda hamma vaqt shu bir realni gap aytiladi. Qo'shib, chatib, oldindan nima ishlaymiz, nima so'ylaymiz deb turib bir dana odam bilan kelishgan emasman. Shu to'g'risini to'g'ri aytib ketaveramiz. 35 qo'ydik. Bular yana 1.60 Ulug'bek aka. Eng zo'ri bo'ladi. Yana buni ikki xil varianti bor. Endi desangiz lak tushadi uni bor, bu tushmaydi uni. Shuni 35 qo'yib beryapman, rulona yo'q. Rulon yo'q. Rulona Sho'rlarni e'tibor bersin, Sho'rlarni e'tibor qiling. Undan tashqari podarka ham beramiz. Buni yonidan qo'shib. Avang summasına qarab podarka. Qarang Ulug'bek aka, bu o'zi eng katta bayramlarimiz Qurbon hayit. Albatta. Biz ham Ramazon hayiti bilan Qurbon hayit. Shu bayramni bir zo'r aytib o'tirik xalqimizga. Kayfiyat bilan. Men o'zi chin ko'ngildan voz kechib qo'yib turibman, to'g'risi. Молодец. O'zimni ko'nglimdan Nega Alloh to'ldiradi o'rnini. To'ldirg'ay Xudoyim. Keyin bu yoni quyosh gulli ko'rpachalar bilan Ulug'bek aka. Yana 1.60 bo'ladi bularni. 81 cm 1.62 bo'ladi hozir. Bu zarli gilam bo'ladi. Zarlarni ham e'tibor etib ko'rasizlar. Bularning bahosi eng arzonida 85 ming so'm. Agar men optimman, rulon olaman, sotuvchi bo'laman deb borsalar 75 ming so'mdan beradilar. Toshkentda optim yerlari bormi? Rulon 75 beradi inang, keling. Assortimentni ko'rsatavering. Shular inang 90 ham sotib turibdi. Qalinlik o'xshagan Ulug'bek aka. Ina bilan buni endi farqini qo'li sezadi. Qalingmi? Ham qalin ekan. Ay? Bu ozroq bo'lsa ham qalin-ku, to'g'rimi? Bu qalin bu. Bundan qarang, bundan qalin bu. Buni shunday ettirib ushatadilar, sizga 90 ming so'm ildiradigan turi bu. Endi keling, yana bir isbotlaylik. Qarang buni. Bu zeri kumush sim qimmat yuriydi deb buni 100 sotadilar. Tushundingizmi? Simlarda farq ettiradilar. Bize açaveramiz kartani, bize qo'rqin bular. Молодец. Oshing halol bo'lsa ko'chada yeydi. Bu orqasi oqi 110 ming sotilgan turi. Lekin shu ya aytganingizdek yaqin deydi ya. Ava. Simlardan baho o'zgartiryaptilar. Endi keling Ulug'bek aka, shunday kelamiz. Avon. Eng arzon 85 yodingizda qoldi-ku. 85 ming so'm avon. Isho'lacha 110, 85 dediniz. Isho'lacha xalag'anni 65 qo'yib beraman. 65 dan. Xalag'ani ichida 110ligi bor, 120ligi bor. Inshon ham 85ligi qo'yib bor. berasizmi 65 dan? Getdi. Ulug'bek aka aytilgan gap otilgan o'q. Молодец. Ulug'bek aka endi bu to'rtisini ko'rsatib 65 deb bilan 85 aytsam bo'ladi dedi. Avon. Чтобы xalqimiz adashib qolmasin, ine 200 xil. Shundan sho'lacha 200 xil. Tanlasin, olsin. Unda o'tgan safarga qaraganda sal kamayibdi-ku unda. Mang, O'tgan safar 500 edi. ova. Молодец. Endi bu her videoda yetadi Ulug'bek aka. Yetadi, yetadi. Yetadi. Yine bu nereye xo'sh rayın. Avvacıyız ha Muhammedcan. Dumzor, dumzor. Buna qarang endi Ulug'bek aka. 110 ming so'm sotibdilar. Subhanalloh. 65 farqi yo'q. Ine. 65'ten. Toshkentda Yetti. o'zidan topolmaydi buni. Avvalambor xudo. Sufiyada tushunsalar topolmaydi. Yine. Arkası oqi, yine narsam ko'rsatamiz. Elegant firmasi. Firmasidan Elegant. e'tibor etib kelaverasiz. Elegant. Elegant. 65 ming so'm. Getdi. Bəbrəm başqa Gelin. narsalarına 5 ketaman Muhammedcan'ın imberinde yine tavarları Evet. Bunu kalınlığını görün. Hacı bu. Ve bu Dım Ocak başqa dedilar sifat ku. bo'ladi. Dım başqa sifat. Yine. Bunu qarang, tovarning mayilligi. Vay, vay, vay. Çisti ipek. Yumuşakkına. Çift ipek bular. Bularımız hurmatli opa singillar 120, 130 satılıp duran türleri. Zalatista suyet, gold suyet ama az moda. Kazak bu eski güllarimizdan originallari kelgan ining. Eserleri yine deydi ining. İnşan qo'shar Ha, ekan. buna qarang, buni gulina qarang. Vay vay vay. Dım vay. açalım. İning. Bularımız Hacı buğa qarang. Avon. Eng optim endi 110 berib biladi. Optum yerinde. Endi- Endi dirada Ama o'ynagan. endi yangi bir bilan bir urib bir 100'e tushirmasa, 95'e tushirmasa endi baho bo'lmaydi. Faqat o'zini olaman deb borsangiz 110 dan qaytmaydi. Avon. Yanında boshqachasiz qaytishi mumkin. 90 ming so'mdan qo'yib beraman hozir. 90 ming so'mdan 90 ming berasiz. so'mdan ketdi. Neracha amal Xuddi qiladi? sho'racha ini. Bu yani mramor bu. Mramor, ha? Super mramor. O'tgan videoda va'da etib edik, arzon xilini ham oldiramiz deb. Avon. Bu bozorimizda 250, 220 sotilib turgan turi. Avon. 160 ming so'mdan nerealniy baho qo'yib beraman. 160 ming so'mdan. 160 ming so'mdan faqat 2 xil guli keyin. Ikki xili. Hali bu bizam bozorga yangilik bu. Bu yangilik, lekin bu 220, 250 boy ham sotib turibdi. Avon. 160 ming so'm metrini qo'yib beraman. 160 dan. 160. Endi bu yani 280 sotilib turgan. Avon. Necha olib keldingiz buni desangiz, ikkisini yanına osganamiz, sifatini solishtirib olaveradi. O'shan tovarlarni. O'sha. Bu İnan- qalin, bu yupqaroq. Yupqaroq. Bu çift ipekda ishlangan bu. Bu nox aralashgan. İpek Shuning uchun- qimmatroq yuradi. İpek qimmat yurdi. Bularimiz 280 bozorda liboy tochkaga kirib so'ranglar, 220 ming so'm. Bozorimiz ichida 220liklar 160 ming so'm. Ne deydi og'a? Молодец. Ya'ni hozir siz aytib turganingiz 220 ming prostoyni siz originalini berasiz. Originalni 220 qo'yib qo'yadim. Ava. Buni olib keldilar 220 qo'ydilar. Prostoyni aytgan. Ava, men olib keldim 160 qo'ydim. 160 qo'ydingiz. Baribir ham xalqni foydasini. Xalqni foydasi bu. Necha bo'lasan? Qarang, hozir ishi 160lik padar ko'rpacha 80 ming so'mga tushib ketadi. So'ngida videoda hisob isbotlab beraman. Ha. Padarkilari bilan. Podarkilar qo'shib Avvalambor berasizmi buni? qo'shib beramiz. Podarkisi bor. Summasiga qarab podarki bu. Молодец. Bu yanımız dım boshqacha vez bular, Ulug'bek aka. Men original ya bo'ldim, xo'shlar. Ya bor doim. Ha. Mana yangiliklari keldi Ulug'bek aka o'tgan videodan keyingi. Ina. Ina. Qor deydi toza, olib boqayim. Imon tovarni bir ko'ring Ulug'bek aka, dim boshqachasi gap qoldi. Bu Dim xolini boshqachasi gap xolini qo'yib. Ha? Hurmatli yurtdoshlar, biza ko'proq oldiramiz ob'yom. Ichida bir deyarli adashib keladi. Ha. Yaxshi vaziyat o'tib ketadi ichida. Buni hozir men 250 sotsam bo'ladi dedi, lekin shu Udami ketadi baribir ham. Hava 140liklarni ostim. Nechun? Shuni ichida keldi, shu pul keldi, mana farqi yo'q. 300 minglik kelin bor ichida. Siz hazillashtiribsiz ya. Yo'q, bular qarang 200 ming so'm bozorimizda, Shuni aytdim eng arzon yerida 180 ming so'm, 140 ish xatarim, boy xonim deb aytiladi, 140 qo'ydim. Qarang endi bu 300 ming sotiladigan turi. Lekin shular ichida keyin Yanlış gap bo'lganda. Yanglish gap qilgan, men shu telefonda deb aytdim lekin. Abi dedim bir loning o'tib ketdi desam ketdi dedi, sana hadiya dedi. Maşallah. Siz ham hadiya Avo. qilasiz shuni. Tayin shuni bir ko'rsating. Bu mu? Yo'q. Bu mu? Aling, aling. Bu mu? Tayin shu. Bo'ldi, men. Dim xo'shlar chiqib turibdi bu. Dim boshqacha. Kimga yoqqan bo'lsa bir kommentariy yozib, like bosib qo'yasizlar bu narsani. Bizani bu yurtdoshlarga faqatgina yaxshi narsa, bizani obunachilarimizga faqat yaxshi narsa yarashadi. Ulug'bek aka, Avo. Qurbon hayit munosabati bilan podarka qo'yib berajak. Tekinga. Tekinga qarang. Aha. 1 million so'm, unda 45 ming so'm tilqim bor, 20 ming so'm tushib turibdi. Hozir video davomida ko'rsatamiz uni. Tamam. Endi tovarlar o'tayotimiz. Prosta podarkani o'rtasini ko'rsin dedim. Tamam. Bir kun 1 million beraman. 2 million o'tsa bu ko'rpachamiz Qarakash degan oyoq 85 ming so'm sotilib turibdi bozorda. Ha, tan narxi. Ava 8 ko'rpacha podarka beraman. Agar o'zini kelib menden olaman desangiz 45 ming so'm skidka qo'yibman, 50% skidka. 50%. 45 ming so'mdan beraman. Bundan 3 million so'mlik xarid etsangiz 12 ko'rpacha shunday mutlaqo tekin bo'ladi. 3 million so'mlik materiallarimni olsalar Oldilar. tekin. Бесплатно Бесплатно berasiz. 12 ko'rpacha beramiz. Endi qarang. Qurbon hayiti shu bilan to'xtaysanmi desangiz yo'q. Tamam. Gel uka endi buni olib ko'rsating. Bir kirmoshin bir 32lik tizor ko'ngildan chiqdi Ulug'bek aka. Tekinga. Tekinga. Yine. Shunday qo'yib Kirmoshin ham berasiz. 7 kilolik pol avtomat. Bravo. 7 kilolik qo'ydik. 3 yil garantiyasi 3 yil bilan. garantiyasi bilan 1,5 million sotilib turibdi ekan bozorimizda. Ava. Bu mozam 1,5 million sotilib turibdi ekan Smart. Smart. 32lik tizor. Buni sharti necha bo'ladi desangiz qarang, 1-iyunni kuni o'ynaymiz. O'zlarimizni Instagram tarmoqda o'ynaymiz. Ava. Agar vaqtingiz bo'lsa siz ham chaqiramiz. Xudo xolasa. Siz ham bir YouTube'a qo'yib berasiz. Inshaalloh. Endi Xudo siz xolasa. ko'p xayr ehson uzoqroqlarga yetib Tamam. tursangiz, eldindan bir kesmek deb turibman. Bo'ldi, bo'ldi, 1-iyun Xudo xohlasa. kunida bu Instagramimizga obuna bo'lib qo'ying. Ulug'bek ham vaqtimiz, Ulug'bek ham chaqiramiz. Ava. Ulug'bek ham kanalida o'tiramiz. Buni shartini chiqib bo'ladi desangiz 1 million so'mlik savdo birdan yozib beramiz. Kupon. Kupon. Ha. Kimni deb turamiz? Enen korobka yasatganmiz. Aha. Adını yazamızda taşıyımız. 1-iyun günü latoturana taşlab aylantirib beramiz. Shundayna. Qarang, ham podarkilarini отдельный biza da tikilish ham бесплатный aytish yoddan chiqibdi. Bir Tamam. ko'rpachani tikilishi 50 ming so'm hurmatli yurtdoshlar. Mhm. Paxta solib tikilishi bizada mut. Ha. 10 ko'rpachalik oldilar, tiktirdilar 500 ming utdilar. 3 million o'tdi, 12 ko'rpacha 500 ming, 1 million so'mlik podarki bilan ketdilar. Ava. Bundan tashqari omadingiz sinaymiz, imona tashiymiz. Xalang kirmashinni oling, xalang oling. Utib ketavering. Shunda misol uchun qarang hali bu narsa o'zi aslida pul emas-ku, siz Bu yecha aytib turganingiz. joy. Ya'ni Qurbon hayitida ya'ni ko'ngildan chiqarib hadya Ko'ngildan berasiz. chiqarib hadya turibmiz. Qarang, endi masalan hozir buni qo'ysam men u podarkini olib tashlab qo'ysam ham bo'ladi. Bu Ha. podarki mendan tovar olgani uchun, bu Qurbon hayiti uchun Shunda bir necha so'mlik olsa 1 million so'm. 1 million so'm. 1 1 million so'm million so'm, olgan 1 bo'lsa million shunda so'mgacha olib ketasiz. olib ketadi. Ava. Tekinga tushadi u yoshlar ham. Hamma ish tekinga tushadi. Ena Bu do'stlar. prosta chin ko'ngildan chiqdi, ko'nglimizdan chiqdi, hayit uchun. Молодец. Bir duo etib qo'yinglar bo'ldi. Boshqa Hadya- kerakmaydi. Masalan, yana 2 millionlik tovar oldingiz deylik. Ava. 2 million bo'lsa 8 ko'rpachangiz o'zi tovar uchun bor. Ha. Bu Qurbon hayit uchun. Bu Qurbon hayiti uchun. Prosta kisamizdan rasxod etib sarfladik. Молодец. Ben ha u doğrusu bu faydalanım gerekmiydi. Bu Молодец. ko'ngildan chiqdi. Klientlarimiz uchun. Do'stlar, kim like bassa Xudoyim shunga tushki. Amin. Like'larni bosinglar. Ha. Endi keling, tovarlarimizni tushuntiramiz. Podarka aytildi, tikilish aytildi. Aha. Tovarlarni boshlaydigan bo'lsak, hozir. Poplindan bosh ver ekan. Bulardan poplindan ikki xili bor, Ulug'bek aka. Ha. Qarang, bu nox ushiydi. Nox ushamaydigan turlar ham bormi? Biz aytganimiz lekin u. Nox ushamasa novda tikadilar uni. Nox endi yangi arzon uchadi xalqimiz. Ha. Ya bu endi inni urgan bilan titrab ketadi, titrab. Ha, dush bo'lib Ava. qoladi. Bizlar ko'rpa ostara ko'payib keladi. Ko'rpa do'shak tikamiz siyqdi. Ava. Hep kitlayapmiz. O'zimiz ostar berganmiz keyin. Bularimiz 15 ming, 20 ming sotilib turgan turi, 20 xil, 30 xil sveti bor. 10 ming so'mdan qo'yib beraman hozir bu. 10 ming so'm. 10 ming so'mdan getdi 15liklar. Ine. Молодец. Shular 20 soat turibdilar bozorda shu. Ine. Yangi gulda bular. 10 ming so'm farqi yo'q. Молодец. Zanzilarimiz 25 ming so'm. Buna 12-13 xil svet qoldi, 16 xil, 4 xil svet tugadi уже. 12 Bu boshqacha, bu bu bor. hamilonmi? Bu pompart bu zanzi deb aytiladi. 25, 20, eng arzoni 18, Tamam. 15 qo'yib beraman. Молодец. 15 ming so'mdan ketdi Ulug'bek aka. Enorlarimiz. Yine. Bu enorlarimizdan 15 qo'yib beramiz, 20 ming so'm. He, enorning guli bor Ava, ekanda. ava. Abella degan tovar bu, Abella. Yine. Abellalarimiz 15 ming, 18 ming so'm, 10 ming so'mdan qo'yib beraman. Bu ham Endi biroz mayda gul ang. Ava. Shoyi ming qashla. Ha. Ming qash shoylarimizni 35 sotganmiz 20 ming so'm Ulug'bek aka. 20 ming so'm. 20 ming so'm. Keyin tilqilarimiz Ava. eng arzon 70 sotilib turgan turlari 40 ming so'm Ulug'bek aka. 40 ming so'mdan 40 ming so'm. berasiz. Keyin anorning originallari bor yine. Ha. Bu originallari 70 ming so'm. 35 ming so'mdan beramiz. 200 ming so'mlik tilqilarimiz bor Ulug'bek aka. Ha, 200 ming so'm turadi. 200 ming so'm 1 metri, 120 ming so'mdan qo'yib beramiz. Sveti, rasvetchisi ko'p. 120 mingdan ketdi. Keling endi bu yoqda arı tilkalarni ko'rsatdik. Hurmatli yurtdoshlar, 10 ming so'mdan boshlangan pomuz 150 minggacha turi bor. Ha, Endi video cho'zilib ketmaslik uchun doğru. Her yerden alıp Qisqa va lo'nda Oo, oo. aytibmiz-da. Bu tilkalarimiz 40 ming so'm bozorda Ulug'bek aka. Ava. 20 ming so'mdan ko'p ko'pmiz. O'tgan yil ham 20 edi, hozir ham 20. 20 dan. Bu ob'yemni tugash uchun qo'yganmiz, уже tugab boshladi yine. Shularni dum ko'padi svet o'tgan videoda. Svetlari Tamam. shuda qolgani. 20 mingdan ketdi. Poplinlarimiz 10 mingdan 50 minggacha turi bor. 10 ming so'mdan 50 ming so'm. Kraslarimiz 5500 so'mdan 50 minggacha turi bor. Mhm. Endi takalarni ko'rsak, Taka deyishsa, xudo xohlasa ikkinchi etajga keldik. Ulug'bek aka, siz yangi gapingiz bor, gap isboti bilan zo'r. Gap isboti bilan zo'r. Yine ağa avvalambor xudo eng elde optimchimizdan bunday ob'yem yo'q. Ob'yemni ko'rib Молодец. turibsiz. Xudoga shukr. Yolg'ondan yandı evim deb chiqarmiz, bizada hammasi arzon deb. Ha. O'zimni olib, o'zimni arzon baho aytib chiqadi hozir ko'p soat. Ben hayron qolaman, bu chat cho't bilan ekan bunga men ne Misol sizda 100 so'mdan oladigan bo'lsa, borib 90 so'm aytadi shu. 90 so'm aytadi. 90 so'm, 80 so'm aytaman, chat cho't beradi bular. Necha cho't beradi? Kalkülatör uraman boshqa endi bilinmay, borgandan keyin yo'q bo'lib qolaman. Asli u ko'p o'qishda yaxshi o'qigan o'xshaydi-da. Ha. Matematikada yaxshi Ava. o'qigan odam. Aytadi-ku, qimmat olib arzon sat, ading chiqsin bozorchi deydi. Ha, ine. Shunday ad chiqarsa bo'ldi-da. Молодец lekin ob'yem haqiqatdan ko'p ekan lekin. Qarang Ulug'bek aka, bularni danasi 40 ming sotiladi o'zi, danasi. Bir Ben danasi. ikkisini 40 mingga qo'yib beraman. Ikkisini. Ikkisi Bir 40 emas. mingdan. Ava, danasi 20 mingdan tortib, Tamam. danasi 150 ming so'mgacha turi bor ine. Eng ellisi, qimmati, eng zo'ri 150 ming so'm ikkisi. Ikkisi 75 ming so'mdan Danasi tushadi. 75 dan tushadi. Shuni o'rtasidan chizomni qiyos qilsa topib beramiz. Ine, endi high-tech gullar ko'p yerda topilmaydi-da ine. Ha, ha. Ine. Hozir trenddagi ko'rpachalarning takalarida bular ine. Hammasini oldirib qo'yibmiz. Tumaloq gul deymi ine, high-tech deymi. Xudo xohlasa boshqadan ko'rpacha olib ham takasidan topolmay yurganlar bo'lsa, geza topib beramiz. Do'stlar, bu yerni o'zi aslida hammam chiqavermaydi. Sizlarga ko'rsatdik turibmiz Ava. yine ob'yemlarni. Yine optim emas o'xshaydi, olib sotar o'xshaydi deb turib ya negativ yozmaydi hech kimda, lekin shunda o'ylaydiganlar uchun yine ko'raveringlar. Negativ O'zlaringiz kelsangizlar yozganlar ham, o'zlaringiz kelib ko'rsangizlar ham bo'ladi. To'g'ri emasmi? Negativ yozadiganlar ham isboti bilan olib kelib beramiz. Молодец. Bizada xatolik Shundan bor yomon bo'lsa, so'rab turganingiz yo'q. Xatolik Молодец. bizada bo'lgan bo'lsa, kechirimini so'rab, xatoligimizni tuzatamiz. Yo'q, agar ular tushunmagan bo'lsa, bizada ayb yo'q. Молодец. Doğrusu şu vaqtda hech kimni ko'nglini qoldirmadik, hech kimga ziyon bermadik, и o'zlarimiz ham deydirmadik. Xudoga shukr. Молодец. Aytadi-ku, birisi shogirdi yugurib kelib turib sizni ustingizdan so'yladilar, usta, men chidolmadim. Yugurib yana yoningizga kelib aytib turibman desa, kim so'yladi? Falankas. Shuni qarab turib, eng zo'r narsasi, ya'ni tovoq ekanda. Ava. Eng qimmat narsasi ham shu ekanda. Men shu tovoqni ber, shu hadya qilib kelib, mendan podarki deb aytdi endi. Shunda aytgan, sizni yomonlab turib yana podarki berasizmi desa, axir meni gunohimni tortib Ha, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Молодец. Xudo xohlasa, hurmatli xalqimiz, kelaverasizlar. Нереальный baholar beramiz. Yechida yo'q baholar, yechida yo'q podarkilar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Молодец. Ining takalarga qarang. Ne diyeyim, xo'sh Tapas chiroylarini ining. Dim chiroyli ekan. Eng zo'rlari xudo xohlasa. Eng zo'rlari bizani xalqimizga yarashadi. Yana qarang, ben tikib turibman ko'rpacha. Ava. Tikib turgan ko'rpacham 8 yil garantiya berib turibmiz. 8 yil. Kim garantiya beradi? Liboy tikuvchini borsin, garantiya bermaydi. Men garantiya bersam og'a qarang. Ava. Shu yash 5 yilda o'tirib qolsa, men qayta ishlab beraman. Tekinga. Hay, O buni immunni yojlar ham bor hay, ekan. zamoki, sachoki, hamma o'zi bor. Buni teyine dayılar aytıyor. Ava. Aslangina yengedan pulni yashirib turib ya ne chiqadigan bo'lsalar mayevga aslangina olib borib Ichine tiqib qo'yaverasizlar. turib kassat turib buni yovib turib shu tagiga demanglar deb eng pastga tashlab qo'ysangiz ham bo'laveradi. Qo'ysangiz bo'ladi, ava. Ham sep ekan bu. Молодец. Ham sep, ham taka. Ham sep ham taka. Tovarlar ham ko'p, bir tovarlar ham ko'rsin. Bir ko'rsatma Hamma tur tovarlar. tovarlarimiz bor. Yine bu tovarlarimiz lazerniy deb aytiladi, hoji bor. Ava. 35 ming so'm manekeni giyizib sotib turibdilar. Ava. 17.500 so'mdan beraman. 2 metr 35 bizada. 1 metr 2 metr. 35 amang, 2 metr 35. 35 mingga yana plus yana bir qo'shib beriladi. Ava. Bira-birdan. Keling, bu yoqda tilkalarni bir ko'rsatib o'tdik. Ava. Orayanda setillar ham ko'rsatding-ku, orayanda rulonlarni. Ava. Setillar ham bor, hamma o'zimiz bor. Ini. Yangi 200lik tilkalar bular hoji bu. Ini. Ha. Ob'yomlari, ini. Bularga qarang. Ne deydi burch gullar. Qo'shilay ekan lekin. Ini. Eng ajoyiblarini olib kelib qo'yibmiz. Yana 120 dan qo'yibmiz. 120 dan. Ava. Ham yerda 200 sotilib 200 sotilib turibdi. Hoji boy men qo'ldan kelgancha ko'rsatdik deb Ko'rsatdik, o'ylayman. Kamchiliklar o'tgan bo'lsa uchun uzr. Uzr. Getirgan vaqtlaringizni achinmanglar, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Rozi bo'lasizlar getirgan vaqtlaringiz. Ava. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudoyim kimda kim keladigan bo'lsa, to'yda kelgi Xudoyim shunlar va Ulug'bek aka, yaxshi uzr, kunlar gapingizni bo'ldim. Tuning bir klientingiz keldi. Ava. Obunachинgiz. Ava. Endi adını aytımımız bireyden ikki bolaga beracağım. Ikki bola uylantirgan beracağım. Keyin bir jo'rasi bera taklif etib kelgan. Yana ham to'y boshladilar. Ukasini, bolasini. Oldilar 3 milyon 500 ming so'm bo'ldi bir bola. Bir bolaga endi ikki kat joyini ko'rpachasini ham oldi bir katini. Ava. Shunda aytib turibdi, qarang dedi, men 20 ko'rpacha olaman. Hozir ham 20 ko'rpacha olib turibmiz dedi. Nechunchalik farq etib turibdi dedi. Ammo aytaman qo'yib turgan skitchilarimiz, nerealni baho qo'yib turibmiz. Yana paxtalarni holatda. O 25 ming so'mdan paxta soldirmaga ichine 15 ming, 18 ming so'mdan solib berdik. Qarang 7 ming so'm bir kiloda. Maşallah. 10 kiloda 70 ming so'm. Ay, 140 kilo yetadi 20 ko'rpacha. O bir 700 ming yo'q, 140 kilo O ketadi. 140 kilo. 7 million bo'lib ketadimi shunda? Yo'q, yo'q. 140 700 7 ming mingdan, bo'ladi. 7 mingdan ining, qara. 700 ming. 140 ko'paytiramiz 7. 980 ming so'm paxtani o'zini o'tib turibdi. 1 million pashti 20 ming so'm Ay. ekan. Shuni aytajakim, kelaveringlar, Liboydan arzon. Solishtirib kelaveringlar xudo xohlasa. Liboy yeri. Bir 4 kilo emas, Liboy bozorga solishtiringlar. Ana. Men javobim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.